Aziz muhlislarımız, mana instrumentni ochdik. Roland Y7'ni ochdik. Endi Bahodir akamdan bitta qo'shiq eshitamiz. Doim muhlislarimiz so'rashadi. Abdulohir aka, shuda mijozlaringiz qo'shiq aytishmayapti deb. Bitta qo'shiq iltimos qilaman. Farijjon, qalbdan so'rashib qo'ying, ukam. Rahmat. Abdulohirga rahmat. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bahodir aka, bitta qo'shiq berasizlar. Bo'ldi. Bo'ldi, bitta. Eshitamiz-a? Bilsangiz Farijjon aytadi. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Eshitamiz mana, marhamat. Ketdi. Ketdik bo'lmasa.